ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد. Talaq surasının 3-cü ayətində Allah aytdı: İnna Allaha baliğu amri. Əlbəttə Allah öz işigə yetuvçudur. Bu gün 24 aprel 2024-cü il Asmaul Husna silsiləsindən 120-ci dərs Baliğ amri ismi haqqında. Arab dilində Baliğ sözü balağa sözüdən alınan. Balağa degani bir nəsə qoyasiga yetişi degani. Mən şundan quduqqa təşləngəndə quduqda təgigəcə yetib barədigan arqonnu təbliğa deyiladi. Mən şundan balağatga yetiş degan gapni eşitganmiz. Bu nima degani? Erkakmi, ayolmi? İnsonlik yoshiga, kamolat yoshiga yetishligi degani. Yana shundan balog'at ilmi degan gapni eshitganmiz. Bu nima degani? Gapni tinglovchining qalbiga yetkazib bera olish degani. Joyiga yetkazish gapdi. Mana shu balog'atlik gap deyiladi. So'zamonlik ya'ni. Yana shundan birovga bir narsani yetkazib qo'yish tabliğ deyiladi. Masalan, tabliğ jamoati degan gaplarni eshitganmiz. Ya'ni odamlarga dinni yetkazib beruvchi jamoat degani. Endi agar bir kishi o'zini shu g'oyasiga yeta olsa, uni balig'u amrih deyiladi. O'z qo'ygan g'oyasiga, maqsadiga yeta oluvchi. Kim Allohchalik o'zining amriga yetuvchi? Hech kimsa. Demak, bu ismga haqiqiy loyiq zot Alloh. U haqiqiy balig'u amrih, o'zining amriga istaganidek qilib yeta oluvchi zot ya'ni. Alloh bir ishni istasa, uni oxirigacha yetishligidan hech kimsa, hech narsa unga to'sqinlik qila olmaydi. Na zamon, na makon unga ishini oxiriga yetkazishligiga to'g'anoq bo'la olmaydi. Ana shu balig'u amri, u o'zining amriga yetuvchidir degani. Bu ism Qur'onda bir o'rinda keldi. Unda ham izofiy ko'rinishda keldi. Izofiy degani alohida balig' degan ism emas, qo'shilib keldi. Balig'u amri deyapti. Amriga yetuvchi. Taloq surasining 3-chi oyatida kelgan: "Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja va yarzuquhu min haythu la yahtasib va man yatawakkal 'ala Allohi fa huwa hasbuh innalloha balighu amri qad ja'ala Allohu likulli shay'in qadra." Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh unga chiqadigan yo'lni qilib beradi va unga o'ylamagan tomonidan rizq beradi. Va kim Allohga tavakkal qilsa, u unga kifoyadir. Albatta Alloh o'z ishiga yetuvchidir. Alloh barcha narsaning qadrini qilgan. Demak, oyatning siyoqi, ya'ni bunday mavzusini tadabbur qilsak, kim Allohga taqvo qilsa, Alloh unga chiqim qilib beradi dedi-ku, ya'ni har qanday bosh bir ko'chaga kirib qolganda Alloh unga chiqimni o'rgatadi. O'ylamagan tomondan rizq beradi. Kim Allohga tavakkal qilsa, Alloh unga kifoya qiladi deyilyapti. Endi ana shunda to'g'ri-ku, lekin axir qanday qilib degan savollar tug'ilaveradi-ku insonda. Masalan, chiqim qilib beradi, tavakkal qilsang senga kifoya qiladi deganda. Ana shunga odamni xotirjam qilib Alloh aytayaptiki, Alloh bir ishni istasa unga albatta yetadi, xavotirlanma. Qanday qilib, qanaqa qilib deysan, sen ishing bo'lmasin, yetadi. Shu oyatning tafsirida aytishgan, Alloh murodiga yetadi baribir. Fikum va alaykum. Sizlardagi murodiga ham yetadi, sizlarga qarshi murodiga ham yetadi. Ya'ni, masalan, sen Allohga tavakkal qilsang, Allohga taqvo qilsang, Alloh seni foydang uchun albatta istagan ishini qila oladi. Va xuddi shuningdek, senga qarshilik qilayotgan odamlar bor-ku, ularga qarshi ham Alloh istagan ishini qila oladi. Sen taqvo qilmasang, senga qarshi ham xuddi shunday istagan ishini qila oladi. Ana shu
bizning foydamizga ham bizning ziyonimizga ham Alloh istagan ishiga yetadi murodiga degan ma'no. Demak, bu ism izofiy bo'lib kelgach, ya'ni qo'shilib kelgan balig'u amri deb. Bu asmo-ul husnadan deyilmaydi. Ulamolardan Ibn al-Vazir asmo-ul husna safida zikr qilgan, lekin aslida Alloh haqida xabar qilganda ishlatiladigan xabari izofiy ismlardan deyiladi. Hozir bizni qiroatimizda mana shu oyat Inna Alloha balig'u amrihi deb qiroat qilinadi. Yana bir sahih qiroatda Inna Alloha balig'un amroh. Albatta Alloh bog'liqdir amriga deb kelgan. Unda balig'un deb tanvin bilan kelgan izofasiz. Unga ko'ra bu izofiy ismdan yanada ochiqroq bir ismga aylanadi o'sha qiroatga ko'ra. Endi bu ismning ta'siriga kiramiz. Koinotda Alloh o'zining amriga yeta olishligini har qanday koinotda sodir bo'layotgan ishlarga Alloh boshqaruv qilayotganligida ko'rasan. Bugun koinot haqida gapirishar ekan shunaqangi katta bir masofalar, zamonlarda gapirishadiki, masalan, koinotni shunday chekkalarida bir yulduzlar bor. Undan chiqqan yorug'lik dunyodagi eng katta tezlik yorug'lik. Bizga yetib kelishligi uchun 13 milliard yil kerak ekan. Qizig'i, ehtimol u yulduzning yorug'ligi bizga yetib kelganda shu eng katta tezlik yorug'lik tezligi bilan 13 milliard yil kerak bo'lyapti. O'zi yetib kelganda ehtimol u yulduz yo'q bo'lib ketgan bo'lishligi ham mumkin ekan. Ya'ni yeta olmaymiz biz hech qachonga. Hech qachon unga yeta olmaymiz. Biz eng katta tezlikda yursak ham, masalan 13 milliard yil yurishimiz kerak, 13 milliard yil qaydan yuramiz o'zi? Masalan deylik. O'zi u yetib borgan vaqtimiz yo'q bo'ladi joyida. Yeta olmaymiz unga. Ko'ryapsizmi, zamon qanday torlik qiladi, makon qanday kenglik qiladi. Yeta olmaymiz biz koinotdagi narsalarga. Ammo Alloh azza va jalla ana shunday katta koinotni har bir chekkasiga har lahzada yetib turibdi. Buni dalili o'sha narsa o'zi mavjud bo'lib faoliyat olib borayotganligi. Agar Alloh unga yetib turmaganda u narsa mavjud bo'lib faoliyat olib borayotgan bo'larmidi hozir? Yo'q. Qanday Allohsiz mavjud bo'lib tura olardi? Allohsiz mavjud bo'lib faoliyat olib borayotgan bo'lardi. Demak, ana shu koinotni uch chekkasidagi ham, bu chekkasidagi ham milliard milliard yil uzoqlikdagi, trillion trillion yil uzoqlikdagi makonlar va zamonlarda hammasiga Alloh yetib turibdi. Ishini bajarib turibdi yerda Alloh. Na zamon, na makon, na bir shaxs yoki bir narsa uni ishini yetib maqsadiga bajarishligida to'sqinlik qila olmaydi. Yerda, dengizlarda, qarida shunaqangi bir hasharotlarni ko'rasan, u yerga quyosh nuri yetib bormaydi hatto. Lekin Allohning amri yetib boryaptiki, o'shalar yashab yotdi o'sha yerda. Nima qilyapti bu yerda bu? Qanaq qilib unga bir rizq yetib kelyapti bu dengizni qarida? Sen buni tushunmaysan. Quyosh nuri yetib bormagan joyga Allohning amri yetib turibdi. Furoqlarni kovlasang, tagidan shunday bir qurt qumsqalar chiqib keladi. Yuriga na havo yetib borgani yo'q. Na quyosh nuri yetib borganligi yo'q. Na bir suv yetib bormagan kerak bo'lsa. Lekin o'sha yerda bir tirik jon yashab yotgan bo'ladi qarasang. Qanday keldi bu yerda, nima qilyapti? Alloh biladi. Alloh amrini ana shunday yetkazib beradi. Amriga shunday yetadi. Tuxumni yorsang, ichidan ba'zan jo'ja chiqib keladi. U hamma joyi yopiq. Qayerdan unga rizq berib turibdi? Qanaq qilib u yashayapti uni ichida? Yopiq tuxumni ichiga ham Alloh amrini yetkazib beradi, ko'ryapsizmi? Bachadonlarda shakllanayotgan embrionlar ham xuddi shunday, tuxumga o'xshaydi u ham. Hamma joyi yopiq uni. Lekin o'sha yerga Allohning amri kirib turadi. Ko'ryapsizmi? Siz yeta olmaydigan joyga Alloh yetib turadi. Ona masalan qarang, ona o'zining ichidagi shu embrioniga yeta olmaydi ona, to tug'maguncha uni. Ushla olmaydi uni. Hech narsa yetkazib bera olmaydi uni o'zicha ona unga. Lekin o'sha ona o'zi ushla olmayotgan, hech narsa yetkazib bera olmayotgan embrioniga Alloh yetib turadi. Havo yetkazib turadi, oziqa yetkazib turadi unga. Uni chiqarib olib keladi bu dunyoga. Ana shu koinotdagi Allohning balig'u amr ekanligining tasdig'i Alloh amriga yetuvchi zot. Endi insondagi ta'siriga qarang. Birinchidan insonni balog'atga yetkazadi Alloh. Ya'ni balog'at yoshiga yetkanga qadar insonni Alloh inson hisoblamagan. Unga hech qanaqangi bir buyruq jo'natmagan, chunki hali yetilmaganda. Shunchidan hatto payg'ambarlar haqida gapirsa ham "Valamma balog'a ashuddahu" deb gapiradi Alloh. Qachonki u shiddatiga yetgach deydi, ya'ni ana shu yetarlik yoshiga yetgach degani. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, "Ani sabi hatta yablug".
bola to balog'atga yetguncha undan qalam ko'tarilgan deganlar. Ya'ni uni hech narsasi yozilmaydi. Ikkinchidan, o'sha inson agar balog'atga yetish kerak bo'lsa, o'sha yoshgacha yashashi ya'ni. Ko'rasiz, har qanaqangi balo-qazolardan, ofatlardan qat'i nazar Alloh uni o'sha balog'at yoshiga yetkazadi. Yosh bolani yoki har qanday o'zi hayvonotda ham yosh chaqalog'ini uni boshdan o'tayotgan xatarlarni ko'rib ba'zan inson men qanday katta bo'lganman ekan deb oladi. Chunki yosh bolani qarang, har kuniga 1001 o'limdan o'tadi. Tinmaydi. Qarasangiz u yoqdan dumalab ketgan, qarasangiz bir tokni kovlab ichiga bir temir tiqayotgan bo'ladi, mixti. Qarasangiz bir gazda o'ynayotgan bo'ladi. Qarasangiz balkondan osilib tushib ketaman deb turgan bo'ladi. 1001 xil o'limdan o'tib keladi inson balog'atga yetguniga qadar. Voy bu odamzod qanday katta bo'lar ekan deysiz qarab bunga. O'lib ham ketadi shuning uchun qanchasi o'sha balog'atga yetmasdan. Lekin qarang, Alloh shu bir insonga balog'atga yoshiga yetishlikni taqdir qilgan bo'lsa deyapman. Ana shuncha balo-qazodan o'tkazib uni yetkazadi. Yetadi baribir o'sha balog'at yoshiga. Buni hayvonot olamida ham ko'rasiz. Qancha yirtqichlar bor. Yosh bolachalarini yib qo'yadigan. Va qancha qiyinchilik bor o'zi ular rizq topishligida, ichimlik topishligida. Va u hayvonni o'zining jinsidagilar ba'zan qanchasini o'ldirib qo'yadi. Masalan, zebralarni ko'rasiz, tug'ilgan chaqaloqlarini o'ldirib yotadi erkaklar. Mushuklarni ham ko'rasiz, ko'plari tug'ilgan chaqaloqini yib qo'yadi o'zi yoki begona mushuklar. O'ldirib ketadi yoki. Lekin Alloh uni o'sha yetkazish kerak bo'lganini shuncha xatarlardan olib o'tib, shu zaif chaqaloqni yetkazadi balog'atga. Shuning uchun mana Xizr qissasida qarang, Musa alayhissalom bilan. Yetim bolalar balog'atga yetish kerak edi. O'shalar balog'atiga yetib, katta bo'lib rizqini topishligi uchun Alloh ikkita payg'ambarni olib kelib, o'shalarga xizmatini qildirgan. Devorni tiklab berdilar, keyin oxirida aytdilarki, fa'arada robbuka an yabluga ashuddahuma va yastakhrija kanzahuma rahmatan min robbik. Chunki devorni nega tekinga tikladik? Robbing istadiki, o'sha devor tagidagi xazinani bu bolachalar balog'atga yetib chiqarsin. Bu Robbing rahmati bo'ldi dedi. Ko'rasizmi? Alloh shu balog'atga yetkazishni istasa, nimani qilib bo'lsa ham uni balog'atga yetkazadi. Endi qarang, 3-chi ta'sir insonda. Inson balog'atga yetgandan keyin ham endi o'sha belgilangan ajaligacha yetib olishligi ham kerak. Ungacha ham inson qancha xatarlardan o'tadi. Ayniqsa hozirgi zamonda. Qancha urushlar, qancha avtohalokatlar va oldingi zamondan ko'ra ya'ni xatarlar ko'payib ketgan insonga. Lekin inson o'sha belgilangan ajaliga yetkinga qadar Alloh uni yashatib yetkazadi o'sha ajalga. Shuning uchun ham Alloh oyatda aytadi qarang. Falamma kashafna anhumur rijza ila ajalinhum balighu. Biz ulardan ular yetadigan bo'lgan ajaliga qadar azobni ochsak deb gapirgan. Demak qarang, Alloh agar bir insonni o'sha belgilangan ajaliga yetkazishni istasa, u odam azobga haqli bo'lsa ham, shu belgilangan ajaliga yetkiniga qadar undan azobni ochar ekan. Yetish kerak-da bu joyiga, ajaliga. 4-chidan, endi o'sha ajal vaqti kelgandan keyin ham inson ular ekan, Alloh uni ichidagi ruhini bo'g'ziga yetkazadi. Oyog'ingiz uchidan tomog'ingizga yetib keladi bu ruhingiz bo'g'ilib. Qizig'i, siz ana shunda ichingizdagi ruhingizga hukmronlik qila olmaysiz. Yeta olmaysiz unga ushlab qolish uchun. Atrofingizdagilar ham yeta olmaydi sizga. Lekin Alloh sizga yetib turgan bo'ladi. Shuning uchun aytadi, "Hatta iza balagatil hulqum va antum hayna izin tanzurun. Va nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun." Qachonki ruh halqumga bo'g'ziga yetgach, sizlar o'sha paytda qarab o'tirasizlar degan. Va holbuki biz unga sizlardan ko'ra yaqin bo'ramiz, sizlar lekin ko'rmaysizlar degan. Ko'ryapsizmi? Alloh yetib turibdi, lekin atrofingizdagilar sizga yeta olmaydi o'shanda. Ushlab qola olmaydi sizni. Qarab o'tiradi faqat nima bularga endi. Ichingizdagi ruhingizni o'zi ushlab qola olmaysiz, o'zi yeta olmaysiz unga. Alloh yetib olib, ichingizdagi ruhingizni olib qo'yadi. Chunki ajalga yetdi-da endi inson. 5-dan, Alloh insonlarga uzr qolmaydigan darajada yetarlik umr berar ekan. Agar shunaqa qilib, ya'ni yetarlik umr bersa, keyin unga uzr qoldirmas ekan. To'g'ri, Alloh masalan yosh bolalarda ham jonini oladi, endi balog'atga yetganlarda ham jonini oladi. Lekin agar Alloh bir insonga yetarlik darajada umr bersa, unga endi uzr qoldirmaydi. Nima degani uzr qoldirmaydi? Masalan, 60 yoshga yetadigan qilib bir insonni Alloh yashatsa, ertaga qiyomatda keyin u inson borib, "Ey Alloh, menga umrim qisqalik qildi-da" degan gapiga uzr bermaydi. Sen yetadigan joyingga yetding deydi. Shuning uchun qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "A'zarallohu ila imrin
أخر أجله حتى بلغه 60 سنة. الله بر بندانه أجلني كشكترب أنه 60 يوشكي يتكزجن بولسه الله أندن أزرده ساقط قبطة ديگنده. Endi uni bahonasi o'tmaydi. Insonga imkoniyat berish kerak bo'lsa ham 60 yil imkoniyat beriladida. Uni ortiq imkoniyat berilish nima kerak endi unga? Qilgan odam shunday ham qiladi, undan kamida ham qiladi o'zi, lekin Alloh rahmatidan 60 yil berib qo'ygan. 60 ga kirib, meni umrim qisqalik qilibdi. Yana sal uzun bersang, uzun umr bersang, men ehtimol amal qilardim degan gap o'tmaydi endi odamdan. 6-dan inson o'zi yeta olmaydigan narsalarini tabiatdagi boshqa hayvonot olami orqali tabiatdagi boshqa bir narsalar orqali yetolaydigan qilib bergan Alloh insonga. Masalan, biz og'ir yuklarni ko'tarib uzoqlarga yetolmaymiz. Lekin yetkazishimiz kerak shu yuklarni. Alloh shuning uchun qarang, hayvonlar yaratib bergan. Hozirgi zamonda yoki mana samolyotlar, paroxotlar dengizda, poyezdlar, yuk tashuvchi mashinalar, mana shunaqangi texnologiyalarni Alloh insonga yaratib berdi. Alloh yaratib berdi. Uni temirlarini, moslamalarini, qonuniyatlarini inson shuni terib chiqdi xolos. Shuning uchun Alloh Qur'onda aytgan: "Va tahmilu asqolakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus." Alloh sizlarga shunday ulovlarni yaratib berdiki, u ulovlar sizlarga yuklaringni sizlar o'zingizlar unga yeta olmaydigan, yetsanglar ham juda nafsning mashaqqati bilan yetadigan joy shaharlarga o'sha ulovlaring yetkazib beradi yuklaringni deydi. Ko'ryapsizmi, balig'u amrih bo'lgan zot hamma ishiga yetuvchi zot, insonni ham hamma ishiga yetishligini sharoitini qilib bergan. Endi bo'lsinning shariatdagi ta'siriga qaraymiz. Alloh arshda turib shu farshida yotgan, ya'ni shu uyida yotgan, yerda ustida to'shagida yotgan insonga shariatini yetkazib bergan. Hozir sizga uyingizda o'tirgan holatingizda telefon internet to'lqinlarini yetkazib berganligiga o'sha kompaniya shirkatlar sizdan pul oladi. To'g'rimi? Pul to'lamasangiz ishlamaydi, o'sha aloqalar bog'lanmaydi. Holbuki bu yerda o'tirib, shu yerdagi insonga yetkazib beryapti ma'lumotlarni. Lekin sizdan shunga pul oladi. Endi arshdan turib farshga sizni foydangizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni yetkazib bergan zot sizdan pul so'ramagan. Balki yetkazaman senga degan. Qanaqa qilib bo'lsa ham senga yetkazaman shu ma'lumotlarni. Senga foydali shariatdi degan. Shuning uchun Alloh aytadi: "Haza balaghul linnas va yunzaru bih." Bu din odamlarga balog'dir, yetkazilish kerak bo'lgan narsadir, ya'ni. Va ular ogoh bo'lishliklari uchun deydi. Qul falillahil hujjatul balig'a. Ayting, Allohni yetuk hujjati bor deydi. Ya'ni yetib boradi hammaga, qo'ymaydi yetkazmagan. Mana davlatlarni ko'rasiz, ular ham o'ziga kerakli bo'lgan paytda yetkazmay qo'ymaydi-ku SMS-larni. Hammaning telefoniga bittadan SMS jo'natib chiqadi masalan. Ogoh bo'linglar deydi. Endi davlat ko'ryapsizmi? Unga qarshi chiqqanlardan odamlarni ogohlantirib qo'yadi. Ogoh bo'linglar deb bitta-bitta hamma odamga hujjat yetkazib qo'yadi davlat. Ertaga bilmadim, eshitmabman, ko'rmabman dema menga deydi. Shundan keyin ham yana o'sha davlatga qarshi bo'lgan materiallar telefoningda topilsa, o'zingni o'pkala endi, qamalasan deydi. Yig'isig'inga qaramaydi keyin. Alloh azza va jalla qo'rqqandan emas sendan, mana davlatga o'xshab. Seni foyding uchun senga ana shunday yetkazib bergan shariatini, hujjatlarini. Ana shu balig'a, hujjatul balig'a deyiladi. Ertaga Alloh taolaga borib yig'lab chiqtaman. Menga yetmabdi, eshitmabman, aytishmabdi deb. Yetkazib bergan Alloh senga. Davlat yetkazib bergan, ogohlantirishdi, Alloh yetkazib bera olmaydi. Shuning uchun Alloh aytadi, qarang. Hikmatun balig'a, famatunin nuzur. Allohning hikmati yetuvchidir. Hikmat yetuvchi hikmat Allohning hikmati. Ogohlantirishlar esa foyda bermaydi deydi. Ya'ni Alloh hikmatini yetkazib beradi. Endi ogohlantirish odamlarga foyda bermasa, odamlar aybi bu. O'zidan o'p kelasiz. Yana aytadi shariat haqida: "Illa balag'un minallohi va rasuli." Shariat faqatgina bu Allohdan va rasulidan yetkazish xolos deydi. Ikkinchidan, yetkazish deganda ham Alloh yetkazishni mubin tarzda yetkazaman degan. Ya'ni mendan ketguncha senga yetguncha tarzda emas. Odamlar ko'pincha bir narsani yetkazadi, lekin shunaqa, mendan ketguncha senga yetguncha. Qanaqa qilib boradi u? U tushunadimi endi uni, tushunmaydimi? U yetib borganini endi unga foydasi bormi, yo'qmi? Unga qiziq yo'q. Masalan, bugun yuk yetkazib beruvchi ba'zi kompaniya shirkatlarini ko'rasiz. Mana shunaqa, mendan ketguncha senga yetguncha tarzda ish qiladi-ku. Siz bir narsa jo'natsangiz bir joyga,
haligini otib otvorishadi chamadonlarda. Ichida narsalar sinib ketgan, ezilib ketgan. Borsa yetib bordi hisob, lekin borgandan ma'no mantiq qolmagan uni. Alloh ana shuna qilmaydi-da. Yetkizadi shunday ochiq, voziq, tushunsa bo'lgan qilib yetkizadi. Shuning uchun ham aytgan: "Fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin." Bilinglarki, bizning rasulimiz zimmasida baloq bor, baloq yetkizish. Shunchaki yetkizishmi? Yo'q. Al-mubin, ochiq oydin qilib yetkizish bor. Himoya yastiq qilib yetkizib qo'yish emas. Yetdimi, yetdi deb. Ochiq, tushunarli qilib yetkizganlar rasululloh. Shunchadan o'qishni ochib bilmaydigan bir kishini tanladi Alloh payg'ambar qilib. Toki o'qimishliklargina tushunadi bu dinni deyishmasin. O'qishni ochib bilmaydigan odam ham tushunadi bu dinni. Biz avom ummatmiz deganlar shuncha rasululloh. Yozibsiz, yotmaymiz. Shunday hamma tushunsa bo'ladigan qilib shariat nozil qilingan. Uchinchi ta'siri shariatda. Shariat insonga balog'at bilan hukm qo'yadi. Yuqorida aytdik buni. Balog'atga yetsangiz hukmlar tushadi ustingizga. Balog'atga yetmasangiz hukm tushmaydi. Shuncha Alloh hatto yetimlar bilan muomala qilishda ham hatto ida balag'un nikoh deb gapirgan. Qachon ular nikoh yoshiga yetib, ya'ni balog'atga yetsa, keyin ularga mol mulklarini beringlar quliga deb balog'atga bog'lagan demoqchiman. To'rinchidan, agar inson balog'atga yetsa, Alloh unga hujjatini yetkizsa, baloq qilib. Endi inson o'zini yig'ishtirib olmasa, halokatini yetkizadi Alloh. Shariatga amal qilmagandan keyin. Ana Qur'onda Solih va Shuayb alayhisalomlar haqida Alloh aytadi, ikkita oyat bor A'rof surasida. Ikkalalari ham qavmlariga balog'at ketgan qavmga, ya'ni baloq qildilar shariatni, ya'ni yetkizdilar. Ular esa bosh tortdi. Natija nima bo'ldi? Allohning azobi yetdi endi. Shuning uchun keyin u payg'ambarlar aytgan: "Fatawalla anhum va qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi va nasahtu lakum." Ulardan u payg'ambarlari burilib ketar ekan aytdiki: "Ey qavmim, men sizlarga Robbimning risolatini yetkizdim. Sizlarga nasihat qildim." deb ana yetkizgandan keyin halokat kelishligidan ogohlantirib ulardan ketganlar payg'ambarlar. Shariat yetib bormagan kallalarga halokat yetib borar ekan. 5-dan shariatda hamma buyruqni joyiga yetkizib qilish buyurilgan. Masalan, oddiy ayol kishining idda masalasini qarang. Idda joyiga vaqtiga yetmaguncha ayolni erga berish mumkin emas. Shuning uchun Qur'onda fayda balog'ni ajalahunna ayollar belgilangan muddatlariga yetsa deb gapiradi. Voya ta'zimi o'qtatandiki hatto ya bulg'al kitobu ajala. Belgilangan kitob ayolning iddasi shu vaqtiga yetkinga qadar nikoh ahdini bo'yamanglar deydi. Masalan, eri o'lgan ayolgami, eri taloq qilgan ayolgami yetish kerak vaqtiga. Voya tallaqtum nisa fa balog'ni ajalahunna. Ayollar taloq qilsanglar keyin ular ajaliga yetsa deydi. Ajaliga yetishda maqsad o'lish emas. Iddasiga yetsa degani. Mana shu tarzda demoqchiman, shariatda hamma amalni shu vaqtiga yetkazib qilish buyurilgan. Namozni mana qarang. Vaqtiga yetgandan keyin o'qish kerak. Undan oldin o'qisangiz namoz emasmi? Ramazonni. Vaqtiga yetgandan keyin ro'zasini tutish kerak. Avval tutib qo'yganingiz ro'za emas. Haj vaqtiga yetgandan keyin qilish kerak. Zakot ham vaqtiga yetganda berilishi kerak va hokazo ibodatlar ana shunday yetilgan vaqtda qilinadigan qilgan. 6-chi ta'siri shariatda. Bu din hamma joyga yetib boradigan qilib qo'ygan Alloh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "La yablug'anna hadza din ma balagha al-layla wan-nahar bi izzi azizin wa zulli zalilin." Bu din tun va kun yetib borgan hamma joyga yetib boradi deganlar. Kun yetib bormagan joy bormi yer yuzida? Yo'q. Ana shunga o'xshab haq yetib bormagan joy qolmaydi yer yuzida. Siz o'ylashingiz mumkin, hamma joyda bu qorong'ulik egallab oldi deb. Ha, to'g'ri. Mana kechqurun bo'lganda hamma joyda qorong'ulik egallab oladi. Ammo kunduzi bo'lganda qanday qorong'ulik egallagan bo'lsa, ortdan uni yorug'lik shunday qulab kelib egallaydimi uni? Ana shunga o'xshab, bugun dunyoni butun qorong'ulik egallab olgan bo'lsa-da, ortdan yorug'lik qulab kelib uni egallaydi. Shuning uchun bo'ldi, u eskicheng tugadi u 6-chi asrda. Endi bu hozir boshqa zamonda yashayapmiz biz, deydigan odamlar johil kishi shu darajada. Sal bir 6 soat, 7 soat kechqurun bo'lgani uchun bo'ldi, endi u quyosh chiqmaydi, o'tib ketdi u quyosh degan narsa, deydigan ahmoqqa o'xshaydi. 6 soat kechqurun bo'ldi degan bo'ldi, endi quyosh chiqmaydi deganimi? Yo'q, aksincha, qancha tun qorong'ilashsa, shuncha quyosh chiqish vaqti yaqinlashdi degani. Mana shunga o'xshab dunyoni qancha zulmat qoplasa, shuncha haqiqat kelishlik vaqti yaqinlashdi degani. Azizni azizligi bilan, xorni xorligi bilan Alloh bu dinni tunu kun yetkizgan hamma joyga yetkazadi deganlar. Shuning uchun ham qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam
tunu kunni yetkizgandek deb gapirganlar. Hech kimsa bunga to'g'onalik qilmaydi. Shuning uchun Alloh aytgan liunzirakum bihi va man balag. Sizlarni bu din yetib borgan hamma kishini ogohlantirish uchun Alloh bu dinni tushirdi degan. Yetib boradi degan. Sizlarga ham bu din boshqalarga ham yetib boradi. Mana hozir o'zingiz ko'rib buni tushunyapsiz. Islom haqida xabar yetib bormagan joy yo'q yer yuzida. Endi qiyomatdagi ta'siriga qaraymiz. Qiyomatni ham Alloh bir ajalga muddatga belgilab qo'ygan. O'sha muddatga qadar albatta dunyo yetadi. Shunga borib yetadi dunyo ya'ni. Shuning uchun ham qiyomatda Alloh insonlardan so'raganda jahannamda yotganlardan ular aytadiki, "Va balagna ajalana allazi ajjaltana." Ey Robbimiz, biz hammamiz bizga belgilab bergan ajalinga yetdik deydi. Ha. Hamma narsa belgilab berilgan ajaliga yetganda qiyomat qoyim bo'ladi. Ikkinchidan, qiyomatda hamma hujjat unga yetganligiga iqror bo'ladi. O'shani Alloh ularni bo'yniga qo'ymaguncha hech kim seni azoblamaydi. Qiyomatda Alloh Nuh alayhissalomni turg'izib so'rar ekan, "Ey Nuh, qavmingga yetkizdingmi?" dedi. "Ha," dedilar. Keyin Alloh uchun qavmidan so'rar ekan, "Nuh sizlarga yetkizdimi?" "Yo'q," deb turib olar ekan. "Yetmagan bizga," deb. Kazoblar o'sha yerda ham kazobligini qilibdi qarang. Keyin Alloh Nuh alayhissalomdan so'rar ekan, "Ey Nuh, sen yetkizganligingga daliling bormi?" U kishi "Ha," derkanlar. Ummati Muhammad deydi sallallohu alayhi vasallam. Shunda sizlar fatashhaduna annahu qad ballagh Nuh qavmiga yetkizganligiga guvohlik berasizlar degan. Buni tasdiqi Qur'onda ham bor. Litakunu shuhada ala nas sizlar hamma insoniyatga guvoh bo'lishliginglar uchun Alloh sizlarni yaratdi degan. Qanday qilib biz guvohlik beramiz desa, mana Qur'onda eshitganimiz. Nuh qavmiga yetkizganligini eshitganimiz. Ana shunday qilib Alloh hammaga hujjatni yetkizganligini isbotlab, keyin uni jahannamga kiritadi, jahannamga kiradiganlarni. Uchinchidan, qiyomatda mu'minlarning nuri tahorat a'zolari yetgan joygacha yetar ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "Tablughul hilyatu minal mu'mini haythu yablughul wudu." Mu'minning nuri qiyomatda ziynati tahorati yetgan joyga yetadi deganlar. Mana tahorat qilganingizda tirsaklaringizgacha, yuzlaringiz, peshonalaringiz, boshlaringizga mas tortib, oyoqlaringiz divasiz-ku. Ana shu tahorat a'zolaringiz yetgan joygacha nur yetib turar ekan qiyomatda. O'sha yerdan nur chiqib turadi, ya'ni. To'rinchidan, qiyomatda har bir inson gunohiga yarasha qiyinchilik yetar ekan unga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, qiyomat kunida quyosh yerga yaqinlashtiriladi. Odamlar ter bosadi ularni. Ba'zi odamlar bor, uni teri shu darajaga yetar ekanki, to'pig'igacha. Ba'zi odamlar teri boldirigacha. Ba'zilari teri tizzasigacha, ba'zilariniki esa dumg'azasigacha, ba'zilariniki biqinigacha, ba'zilariniki bo'ynigacha, ba'zilariniki esa og'zigacha teri yopib olar ekan. Ya'ni insonning gunohiga qarab unga ana shunday qiyomat kunida azob, qiyinchilik yetadi. Hatto o'zini terlagan teri uni shu darajasigacha yetib borar ekan. 5-chidan, Alloh mu'minlarni qiyomat kunida jannatda ular amallari bilan yetolmaydigan darajalarga yetkazadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, jannat ahli ustlarida shunday g'urfa ahlini ko'radilar. Ya'ni yuqori darajadagi kishilarni g'urfa ahli degani. Xuddiki sizlar bugun ufqda chiqqan yorqin yulduzni ko'rib turgandek, mashriq yoki mag'ribda chiqib turgandek ko'rib turadilar. Ular o'rtasidagi masofa afzalligidan ana shunday bir-biridan uzoqda bo'ladi deganlar. Ya'ni bugun mana yerda turib biz osmonda uzoq-uzoqlardagi yulduzlarni qanday ko'rib turamiz? Mashriqda, mag'ribda osmonda turgan yulduzlarni. Jannat ahlini quyi darajadagilari, yuqori darajadagilari ana shunday yulduzlar tarzida. Ular boshqa galaktikalarda bo'ladi-da ular, ya'ni. Bu majoziy ma'noda aytayapman. Galaktika degan narsa endi yerda yo'q. Shunchaki tushunish uchun aytayapman. Ana shunday ko'rib turar ekan. O'shanda sahobalar so'rashgan, "Ya Rasululloh, bu darajatlar payg'ambarlar darajalari bo'lsa kerak-da." Ularga faqat ular yetadi, ulardan boshqa yeta olmasa kerak deganlar. Shunda Rasululloh aytganlar, "Unday emas. Faqat payg'ambarlar darajasi emas. Nafsim qulda bo'lgan zotga qasamki, Allohga iymon keltirib, payg'ambarlar tasdiqlagan bir kishilar ham yetadi unga" deganlar. Demak, mana qarang, faqat payg'ambar yetadigan darajaga oddiy bir mu'minni ham Alloh yetkazishi mumkin ekan. Ixlosiga qarab, garchi amali u darajada bo'lmasa-da. Niyatiga qarab Alloh shuni yetkazishligi mumkin ekan. Endi bu ismdan olinadigan nasibalarni o'rganamiz. Birinchidan, Allohni balig'i amrih deb bilgan kishi
Allohdan qochib bo'lmasligini tushunib yetishligi kerak. Alloh baribir senga yetib oladi. Shuning uchun faferu ilalloh degan. Allohga qarab qochinglar. Faferu minalloh Allohdan emas. Hammadan qo'rqsang qochasan, lekin Allohdan qo'rqsang unga qarab qochasan. Chunki Alloh baribir senga yetib oladi. Hech foydasi yo'q. Bu narsa senda ham xavf paydo qilish kerak. Ya'ni baribir Alloh menga yetib olar ekan deb Allohdan qo'rq. Gunoh qilma. Va ham senda roja umid paydo qilishligi kerak. Ya'ni qanday qiyinchilikda turgan bo'lma. Aytdik-ku, masalan, 7 qavat yer tagida qolib ketgan bo'lsang ham, dengiz zulmatlari qarida qolib ketgan bo'lsang ham, nido qilsang Allohga nidoing yetib boradi. Yunus alayhissalom balg'da qonda nido qilganda yetib borgandek. Va Allohni qutqarishi ham senga yetib keladi. Yunus alayhissalom balg'da qonda kishiga yetib kelgandek. Ana shu narsa senga umid bersin. Hech kimsa senga yeta olmaydigan, yordami senga yetmaydigan joylarda ham Allohning amri senga yetib keladi. Oson yetib keladi. Ana bu narsa senga umid beradi. Va o'z navbatda keyin mana bu narsa senda tavakkulni paydo qiladi. Shuning uchun aytdik o'zi innalloha balighu amri oyati tavakkul oyati asnosida keldi-ku. Umman yatavakkal alallohi fa huwa hasbu. Innalloha balighu amri. Kim Allohga tavakkal qilsa, Alloh unga yetarlikcha kifoyadir. Alloh amriga yetuvchidir deyildi. Bu nima degani ekan? Sen Allohga tavakkal qil. Tavakkalni eshigidan kelib, ya'ni taqvoini qilib tavakkal qilish. Natijada Allohning yordami senga yetib keladi. Sen qayerda bo'lsang ham. Ikkinchi nasiba. Senga Allohning iznisiz yordami yetmaydigan narsalarga yalinma. Alloh senga yetqisa yetarkan yordam, to'g'rimi? Alloh sendan uzib qo'ysa yetmaskan senga yordam. Shuning uchun Allohga murojaat qilishing kerak. Allohdan boshqa senga yordam yetmaydigan narsalarga emas. Shuni Alloh bir zarbul masal qilgan Qur'onda. Lahu da'watul haqq vallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in illa ka basiti kaffayhi ila al-ma'i liyablugha fa wa ma huwa bi balighi. Haq duoni unga qilinadi deydi. Ya'ni Allohga. Ammo odamlar uni qo'yib duo qilayotgan narsalari bo'lsa, ularga hech bir narsani mustajob qila olmaydi, ya'ni yetkazib bera olmaydi. Sen duoing unga yetib bormaydi ham, undan senga hech bir yordam yetib kelmaydi ham. Ularga misol deydi Alloh. Qo'lini suvga cho'zib og'zimga yetsin degan odamga o'xshaydi. U yetmaydi-ku deydi. Tasavvur qiling, bir odam chanqab ketgan. Daryoni bo'yiga borib olganda qo'lini suvga cho'zib o'tiribdi. Hey, nima qilyapsiz siz? Chanqab ketganman, suv ichmoqchiman, deyapti. Ha, qo'lingizni suvga cho'zib o'tirganingiz bilan suv og'ziga kirib qolmaydi deydi, to'g'rimi? Ana shunga o'xshatyapti Alloh, qo'lini Allohdan boshqaga cho'zib o'tirgan odamni. Misol qanaqangi go'zal tushunarlik. Qarang, qo'lini Allohdan boshqaga cho'zib o'tirgan odamni muhtojligida. Alloh qo'lini suvga cho'zib chanqagan payt bir banda u suv og'ziga kirsin deganiga o'xshatyapti. Kirmaydi-ku og'zingga suv, deyapti. Qo'lingni cho'zib o'tirganing mana. Ana shunga o'xshab endi u senga yordam yetmaydiganga duo qilma. Uchinchi nasiba. Muballigh bo'lish kerak Allohdan va Rasulidan. Ya'ni dinni yetkazuvchi bo'lish kerak. Alloh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytgan: "Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayk va illam taf'al fa ma ballaghta risalata. Wallohu ya'simuka minan nas." Ey payg'ambar, siz Robbingizdan sizga nozil qilingan narsani yetkazing. Agar aks holda bunday qilmasangiz, risolatni yetkazmagan bo'lasiz. Alloh siz odamlardan asraydi degan. Allohning dinini yetkazish kerak ekan. Ha, Alloh o'zi istaganiga yetkazib qo'yadi deb o'tiravergan odam risolatni ado qilmagan bo'lar ekan. Axir endi xavf bor-da, hozir qo'rquv bor-da desang, Alloh asraydi deb yetkazsang. Alloh aytgan: "Allazina yuballighuna risalatillah va yakhshawnahu va la yakhshawna ahadan illalloh." Mu'minlar shunday kishilar bo'ladiki, deydi mana payg'ambarlar ularga ergashganlar. Ular Allohning risolatini yetkazadilar. Undan qo'rqadilar. Undan boshqa birordan birov kimsadan qo'rqmaydilar degan. Ko'ryapsizmi? Yetkizish bilan qo'rqish jamlanmas ekan. Qo'rqdingizmi, yetkizmaysiz. Yetkiz oldingizmi, qo'rqmaysiz demak. Shuning uchun Alloh yetkizadilar, qo'rqmaydilar deyapti Allohdan boshqa. Yuqoridagi oyatda yetkizing, qo'rqmang, Alloh asraydi deyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ballighu anni walau aya." Bir oyat bo'lsa ham mendan yetkizinglar deganlar. Ha, o'zi kerakli odam topa olaveradi deydi-ku ba'zilar. Unaqa emas. Kerakli odam o'zi topa olaversa, Alloh payg'ambarlar jo'natmasdi, kerakli odam o'zi topa oladi. Odamzotni qo'ymaslik kerak, yetkazish kerak unga. Rasululloh aytganlar: "Yuballighu shahidul g'oyib." Sizlardan shu shohid bo'lib turgan odamlar g'oyiblarga yetkazsin, ya'ni yo'qlarga. Rubbu muballighin aw amin sami'a. Ehtimol yetkazilgan odam eshitgandan ko'ra yaxshiroq tushunishi mumkin deganlar. Ya'ni masalan, bir odam eshitgan, birovga yetkazib bersin,
eshituvchi tushunmaganini ana o'sha yetkazilgan odam yaxshiroq undan bir foydalarni tushunishlik, chiqarishligi mumkin. Shuning uchun yetkazish kerak odamlarga. Mana bugun bir tabliğ degan jamoatlar bor. Bularda albatta yo'nalishda bir nuqsonlar bor. Lekin aslida mana shu narsa maqsadi ularda to'g'ri. Odamlarga ana shuni yetkazish kerak. Odamlar o'z tavolarda o'tiravermaslik kerak. 4-chi nasiba. Yetkazish, yana aytdik, mendan ketguncha senga yetguncha deb dumoy ostiq qilib yetkazib qo'yib, hali aytganimizdek chamadonni manzilga yetkazdingmi, yetkazding deb ichidagi narsalar sinib, pishit-parsin bo'lib ketgan bo'lsa ham yetkazdim deyish bilan emas. Chiroyli qilib, balog'ul mubin qilib yetkazish kerak. Va yetkazganda undan keyin o'zining vazifasini ado qilganligini inson tushunishi kerak. Biz yetkazishga buyurilganmiz, odamlarda jig'biyron bo'lib, ular bilan yoqalashishga, ularni bir majbur qilishga emas. Alloh aytadi: "Va in tawallaw fa innama alaykal balagh." Agar ular bosh tortsa, siz zimmangizda faqat yetkazish bor. Va ma ala rasul illa balagul mubin. Rasulning zimmasida faqat ochiq tushunarli qilib yetkazish bor dedi. Doim aytamiz, kim agar odamlar bilan so'kishib, haqoratlashib, "Ha, nima qilyapsiz? Siz dinni yetkazyapman" desa, bilingki, bu odamning niyatida buzuqlik bor. Chunki Alloh dinni odamlar bilan so'kishib, haqoratlashib yetkaz demagan. Chiroyli yetkaz bo'ldi dedi. Qilsa qildi, qilmasa qilmadi o'ziga. Ha, unda jihod nimaga desa, u jihod kofirlarga. Ammo odamlar bilan so'kishib, haqoratlashishda aytyapmiz biz. Mu'min odam yetkazadi. Hech qachon jig'biron chiqib, keyin hamma bilan so'kishib yurmaydi. Dinni yetkazyapman. 5-chi nasiba. Odamlar dardini yetkaza olmayotgan joylarga sen yetkazib bera olsang, shu nima dardini yetkazib beruvchilardan bo'l. Masalan, bir odam dardini bir podshohga yetkaza olmayapti yoki bir joyga dardini yetkaza olmayapti. Sen o'sha yerda tanishing o'rtada shu vositang bor. Ana shu odamning hojatini yetkazib berishi, yetkaza olmayotgan joyga. Bu muballighlik yetkazib berish ajr. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man ablagha za sultonin hajata man la yastati'u iblagha" Sabbatullohu qadamayhi al-sirot yawma tazillul aqdam. Kim bir sultonga bir kishi hojatini yetkaza olmayotganda o'shaning hojatini sultonga yetkizsa, Alloh qadamlar toylaydigan sirotdagi sirotda qadamlar toylaydigan kunda uning qadamini sobit qiladi deganlar. Ko'ryapsizmi? Endi bu albatta haq o'rinlarida-da nohaq tanish bilishchilik qilib odamlarning ishini bitirib bering, poraxo'rlik qilib degani emas. Bir odamning o'zining haqqi. Lekin shu haqqini ololmay yotibdi. Siz yetkaza olasiz shuni haqqini olishligiga, manzilga. Yani shuni yetkazib bering. Hojatini va odamni yetkazish kerak bo'lgan joylarga, tegishli joylarga yetkazib bering. 6-chi nasiba. Gap yetkazuvchi bo'lmang. Chaqimchi ya'ni. Bu o'rinda gapirganmiz, chaqimchilik qanaqangi gunoh. Hech kimsadan hech kimsa haqida gap tashimang unga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: Biror kishi menga biror kishi haqida biror narsani yetkaza ko'rmasin. Men sizlarni oldinglarga ko'nglim salomat bo'lib chiqishni istayman deganlar. Ya'ni eshitdingizmi, palonchi sizga qizi unday deyapti? Eshitdingizmi, palonchi nima debdi? Deb odamlar shunaqa birov haqida sizga gap tashib kelaveradi-ku. Ana shuni sizga aytganlarda Rasululloh menga unaqa qilib birov haqida gap tashib kelmanglar deganlar. Nimaga? Chunki tabiiyki inson birov haqida bir nimani eshitsa, ko'ngliga o'sha insonga nisbatan gina kirib qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'ngillarida birovga shunaqa gina saqlab yurishni istamaganlar. Men sizlarni oldingizga chiqsam, ko'nglim salomat bo'lib chiqishni istayman deganlar. Endi bundan ba'zi holatlar istisno albatta. Mana bir odamlar quruq gap qilmayapti-da, sizga bir kishiga haqiqatdan zarar berishmoqchi. Hozir yetkazmasak, unda men o'tiraversak, bu odamga zarar keladi. Ana shu paytda aytilinadi, eshitdingmi, palonchi odam palonchilik qilmoqchi bo'lib yuribdi, ehtiyotingizni oling deyiladi. Lekin quruq gap so'zmi hech narsa qilmaydi. Quruq miring-miring qilib yuribdimi? Yetkazmang o'sha miring-miringlarni birovga. Bekorga u odamning ko'nglini xira qilasiz, u odamning ko'nglida bunga nisbatan gina solasiz. 7-chi nasiba. Yolg'on xabar yetkazuvchi bo'lmang. Ba'zi odamlar, ayniqsa bugungi kunda mana xabar tashish oson bo'lib qolgan axborot texnologiya zamonida yashayapmiz. Internet orqali, axborot orqali bo'lgan bo'lmagan gapni hamma yoqqa yetkazaveradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: Men bugun kecha tush ko'rdim. Ikki kishi mening oldimga keldi. Deb o'sha hadis, uzun hadis shunda aytganlar, bir odamni ushlashar ekanda tushda ko'rganlar, ya'ni uni jag'ini ikki tomonga qaratib yirib yuborishar ekan. Keyin tushda oxirida u ikkita kishi farishta bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xabar qilganlar, o'sha kishi kimligini. Siz ko'rgan o'sha jag'i yirib yuborilayotgan odam shunday odamki, u bir kazzob bir kizibni gapiradi, undan keyin olinadida u hamma ufuqqa yetib boradi.
unga qiyomat kuniga qadar ana shunday qilinadi deganlar. Demak, Alloh azizim o'zi bir inson shunaqangi qilib kazzoblik qilsa yoki mana hamma joyga kelib shu kazzoblikni tarqatsa, mana shu jazoga yo'l qo'yar ekan. Jag'i ikki tomonga qarab yirilyapti. Nima uchun? Chunki uni og'zidan chiqqan gap butun dunyoga yoyilgan uchun. Jazo unga shu amaliga yarasha kelyapti. 8-chi nasiba. Balog'atlik bo'lish kerak. Baligh deyiladi bunday kishilarda. Ya'ni odamlarga shunday uni qalb turiga yetkazib bera oladigan, miyasiga shu chaqib sop qo'ya oladigan darajada balog'at bilan gapirish kerak. Uni qalbiga yetib borsin gapingiz. Sahobalar aytishadi-ku, "Va'zana mau'izatan balig'atan, zarafat minhal uyun, wajilat minhal qulub." Rasululloh bizga shunday mau'iza qildilarki, balig' mau'iza bo'ldi. Ya'ni shunday yetib bordi joyiga. Undan ko'zlar yoshlandi, va qalblar titradi deganlar. Buni o'zi har qanday tengdoshi his qiladi. Masalan, agar bir balig' insonni da'vatini eshitsangiz, shu qalbingizni to'g'riga joy-joyga yetib boradi. Nimadir to'lgandek bo'ladi ichingizda. Shu bo'sh joyi qayerdadir bir nimalar yetishmayotgan joyi to'lgan bo'ladi ichida. Yetib bordi degani ana shu. Balog'atlik da'vat ana shunaqa bo'ladi. Agar da'vat balog'atsiz bo'lsa, eshitasizda uni shu nimadir yetishmayotgandek bo'laveradi sizga. Yetib bormadi degani ana shu. Nimadir savollar sizni qiynaveradi masalan keyin. Nimadir tushunmagandek tushunmovchiliklar paydo bo'laveradi sizda. Demak, o'shanda bu gapirgan odam sizga balig' emas deyiladi. Ya'ni yetkazib bera olmadi. Alloh aytadi Qur'onda qarang. Munofiqlar haqida Rasulullohga buyuradi: "Va qullahum fi anfusihim qawlan baligha." Munofiqlarga nafslarida yetib boradigan gapni gapiring deydi. Ya'ni shunday gapiringki, teshib kirib ketsin uni deganida. Qalb qalbiga. Buni tafsirda ulamolar aytgan, ularni tavba qilishmasa hamma ishlarini bilib yurganingiz, ularni keyin qatl qilishligingiz bilan qo'rqitib gapiring deb tafsir qilgan ba'zi ulamolar. Ana shu yetib boradi shunday qalbini tub-tubiga. Ammo roziyallohu anhu bir kuni xutba qilgan ekanlar. Xutbani qisqagina, ammo yetib boradigan qilib qilganlar. Keyin aytgan ekanlar, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan aytganlarini eshitganman. Inna tula salatir rajul va qisara khutbatihi ma'inatun min fiqhihi. Fa atilus salat va aqsirul khutbata va inna min al bayani sihra. Kishining namozi uzunligi, xutbasi qisqaligi uning fiqhidan alomatdir. Namozda uzun qilinglar, xutbani esa qisqa qilinglar deganlar. Bu bayonda sehr bordir deganlar. Ya'ni ba'zi odamlar bor, masalan, bitta gapni tushuntira olmay, tushuntira oldimmi? Masalan, deydi-da, yana boshdan aylanib kelaveradi. Yana bir nimalar deydi-da, tushuntira olmay, yana tushuntira oldimmi? Deydi-da, yana boshdan aylanib kelaveradi. Xuddi kaligi balchiqib botib qolgan mashinaga o'xshaydi-da, varillab aylanaveradi baloni, lekin chiqa olmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, xatib kishi xususan mana juma xutbasida hamma to'planganda ana shunaqa bo'lmasligi kerak. Namozni uzun qil deyaptilar. Xutbani esa qisqa qil. Hol odamlar aksini qiladi. Minbarga chiqib olib bir soat chaynaladi, miring-siring qiladi, bir gapirgan gapini tayini yo'q. Gapini xulosa qilsangiz, machalkaga o'xshaydi, ishib yotibdi bir qism gap o'zi. Shu gapda aylantirgan. Ha, lekin namozni to'g'ri o'qilagandek qilib 5 daqiqada o'qib qo'yadi. Bunaqa bo'lmaydi. Kishi faqih bo'lsa, ommaviy xutbalarda xususan mana qisqagina shunday yetib boradigan qilib xutba qilar ekan, namozni esa uzun qilar ekan. Ammo dars masalasi boshqa, shuni biling. Dars u insonlar uni himmat yetgancha eshitadi. Shuning uchun uni batafsil sharhlanadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masalan xos o'rinlarda sahobalarga ertalabdan kechqurungacha xutba qilganlari vaqtlari bo'lgan, ya'ni juma xutbasidan boshqa xos bir darslarda-da bu. Uni bunaqangi ommaviy da'vatga aralashtirmaslik kerak demoqchiman. Dars u uzun qilinishiga insonlarga tushuntirilishligi uchun tol bilimlar xususan bu lozim narsa. 9-chi nasiba. Botil baligh bo'lma. Bu nima degani? Botil baligh bo'lish. Ya'ni ba'zi insonlarda bor haqqa nisbatan soqov. Endi botilni gapirishga kelganda shunaqa sayraydi, baligh bo'lib ketadi. Nifoqdan mana shu narsa. Haqqa nisbatan inqillaydi, joyida aylanaveradi. Hech bir ochiq gapirib odamlarga tushuntirmaydi haqni. Gapni aylantirgan. Ammo botilga kelganda shunday sayraydi, baligh bo'lib ketadi. Maddohlik qilib laganbardor bo'lib ketadi. Mana bunaqa odamlarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam molga o'xshatganlar. Kimlardir aytadiki, masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'pol gapirmaganlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odobli bo'lganlar. Ha, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odobli bo'lganlar, qo'pol gapirmaganlar. Lekin mana bunaqangi insonlar, maddohlarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shunaqangi molga o'xshatganlar. O'zimizda masalan molga o'xshamay bo'ldi deb gapiradiku bir odamga.
Nimasini molga o'xshatganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam? Innalloha yabghadul baligha minar rijal allazi yatakhallalu bilisanihi kama yatakhallalul baqaratu bilisanihi. Alloh balig kishilarni yomon ko'radi. Ular shunday balig'larki, tili bilan oralatib oladi, xuddiki mol tili bilan oralatib olgandek deganlar. Ya'ni, mana qarang, molga o'xshatyaptilar. Molni qarasang, o't yeyish paytida qanday til bilan aylantirib, burab-burab o'tlarni tiquradi. Ba'zi odamlar borki, botilni ana shunday aylantirib odamlarga yidiraveradi. Tili bilan botilni bezaydi. Alloh aytgandek, zuhrufal qawli g'urura. Botil gapni aldab odamlarga ana shunday ziynatlik qilib, chiroyli qilib o'tkazadi. Mana shunaqangi odamlarni Alloh yomon ko'rar ekan. Haqda emas. Botildan shunday bariq bo'lganlardi. Molga o'xshatganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilardi. Mol tili bilan aylantirib haligi o'tlarni tiqavurgandek, ichiga yivurgandek, bular ana shunday tili bilan gapni aylantirib odamlarga botilni yidirmoqchi bo'ladi molga o'xshab. Mana shunaqangi insonlarni Alloh yomon ko'radi deganlar. Bugun buni ko'ring, saroymullarni topasiz. Haqqa kelganda inqillab joyida aylanaveradi. Botilga kelganda molga o'xshab ana shunday til bilan burab tildi. Gapni shunday olib qochib, odamlarga yediraman deydi. Yana bir tafsirda buni ba'zi muhaddislar aytganki, mol ovqat yegandan keyin qanday tilini aylantirib kovshak qaytaraveradi. Jag'i tinmay kovshak qaytaradi. Botilda inson jag'i tinmay ana shunday kovshak qaytaraverishligini ana shunga o'xshatganlar. Mol bu. 10-chi nasiba. Bir ishni boshlasang, oxiriga yetkazmasdan tashlab qo'yuvchi bo'lma. Ba'zi odamlarda mana shunaqa xislat bor. Hamma narsani boshlab ketaveradi. Hech bir ishni oxiriga yetkazmaydi. Na bir dunyosida, masalan, 10ta bir ishni boshlab tashlagan bittasini oxiriga yetkazmaydi. Na bir dinida, masalan, ba'zi talabalarda ko'rasiz, 1000ta kitobni boshlab olgan bittasini oxiriga yetkazmaydi. Hamma darsi chala-chala qolib ketgan. Inson bunaqa bo'lmaydi, dunyodami, dinidami. Bir ishni boshlagandan keyin shu ishlagan joyini uzmasdan qo'ymaslik kerak. Oxiriga yetkazmaguncha qo'ymaslik kerak. Mana Musa alayhissalom sifatida Alloh keltirdi, qarang. Xizr degan bir odam borligini eshitib qolganlarida shogirdlariga nima dedilar? La abroh hatta ablugha majma'al bahrayni aw amdiya uqba. Men endi to'xtamayman deganlar. To o'sha ikki dengiz jamlangan joyda Alloh o'sha yerda Xizr bor dedi-da, o'sha yerga yetmaguncha, ana qarang, yetmaguncha to'xtamayman. Yoki shu yo'lda asrlar o'tkazsam ham deganlar. Ko'ryapsizmi? Bir narsani ushlagandan keyin qo'yib yormaslik kerak yetmaguncha oxiriga. Yetdilar oxiri, falamma balagha majma'a baynihima dedi. O'sha ikki dengiz jamlangan joyga yetishdi oxiriga kelasiz. Zulqarnayn qissasida Kaf surasining tafsirida ham o'tib berdik. Qanaqangi himmatli inson bo'lgan u ham balog'a mag'riba shamsida Alloh quyosh botadigan joygacha yetib bordi. Balog'a mashriqa shams matla'a shams quyosh chiqadigan joygacha yetib bordi. Balog'a baynasidayn ikki davonning orasiga yetib bordi deb keltirdi. Qo'ymagan shu joylarga hamma joyga dunyo kezib yetib borgan. Umuman odam mana shunaqangi himmatli bir g'oyasiga yetmaguncha qo'ymaydigan bo'lishligi kerak. Shunchidan doim aytamiz, sizni bu yo'lingizdan qaytarmoqchi bo'lganlar charchab ketsin, siz charchab ketmang. Vallohi, ana shu sinab ko'ring, ko'rasiz. Agar shunaqangi himmatli odam shu bir narsaga kirishganingizdan keyin yetmaguncha qo'ymaydigan odam bo'lsangiz, sizga hasad qo'yilar, sizni bu yo'lingizdan to'xtatmoqchi bo'lganlar charchab ketib jim bo'lib qoladi, siz ketaverasiz. Ular charchab ketadi, bo'ldi, bunga foydasi yo'q ekan bunga deydi. Ana shunday dedivorsin, shunday dedirvoring. Siz shu dushmanlaringiz hasad qo'yilardi. Ammo o'zingiz yo'lingizdan to'xtamang. 11-chi nasiba. Agar aytaylik biror maqsadga yeta olmasangiz, shuni niyat qiling, inshaalloh niyatingiz bilan yetasiz. Ulamolarda bir qoida bor. Bu hadis bo'lmasa-da, umumiy shariat ruhidan o'rganib olingan narsa. Yablug'ul mar'u bi niyyati ma la yablughu bi amali. Kishi amali bilan yeta olmaydigan narsalarga niyat bilan yeta oladi. Shuning uchun ha baribir yetib bo'lmaydi bu ishga deb niyatni uzib qo'ymang. Niyatni qilavering. Yetolsangiz yetdingiz, yetolmasangiz niyatingiz bilan o'shanga yetgan hisoblanasiz. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ilm yo'lida o'lgan odamni olmoqdirlar deganlar. Demak, inson bir ishni oxiriga fe'li ko'rinishda yetolmagan taqdir bilan ham niyat bilan unga yetolar ekan. Yaxshi niyat yarim mol deydiki bizda, yarim mol emas, butun mol. Niyat bilan butun tarzda inson o'sha bir narsaga erishsa bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Tabuk g'azovatida sahobalarga aytganlar, Madinada shunday kishilar borki, ular Madinada o'tirgan joyida sizlar qanday bir vodiyni kesib o'tayotgan bo'lsanglar ham, nimaiki narsaga erishayotgan bo'lsanglar ham, ular o'shanga erishgan deganlar. Ular chunki uzr ushlab qolgan deganlar. Demak, inson haqiqiy niyat qilsa,
endi uni uzr ushlab qolsa, bir o'sha ishiga yetishdan niyat bilan inson yetar ekan. Mana kim Allohdan shahodatni so'rasa dedilar, haqqoniy ko'rinishda. To'shagida bo'lsa ham Alloh uni shahidlar darajasiga yetkazadi deganlar. Ballaghahulloh manazil shuhada va in mata ala firosh. To'shagida bo'lsa ham Alloh uni shahidlar manzilatiga yetkazadi. Yuqorida aytdik, jannatda shunday darajalar bor. Sahoba o'yladiki, payg'ambarlarga bo'lsa kerak ha u. Rasul aytdilarki, faqat unday emas. Allohga iymon keltirib rasulini tasdiqlagan oddiy bir mu'minlar ham ana shunday katta bir niyati bilan, agar haqiqatdan harakat qilgan bo'lsa, niyatiga endi quruq niyat qilib yotavermagan, ana shu darajalarga erishishlik mumkin. Mana Qur'onda Alloh aytgan, kim uyidan agar Allohga rasuliga muhojir bo'lib chiqsa, so'ngra unga o'lim yetsa, qarang, yeta olmadi hijratdagi manziliga, lekin niyatida yetayotgandi, uyidan chiqdi. Alloh aytdiki, faqat vaqo ajruhu alloh, ajri Allohning zimmasida voqe bo'ldi bu odamni. Uni ikkinchi nasiba, dunyodan oxiratga baloq tarzida foydalan. Nima deganim? Baloq yetib olish dedik-ku, yetkazish yoki. Biz nima uchun dunyoga kelganmiz? Oxiratga yetib olish uchun. Shuning uchun ham dunyodan oxiratga yetadigan miqdordagina nasiba olishimiz kerak. Ya'ni o'lguncha yashashimiz kerak. O'lish, o'lib qolmaslik uchun yashashimiz kerak. Ana shuni baloq deyiladi. Mana hadisda kelgan, liyakun balagha ahadikum minad dunya kazadir rokib. Birlaringiz dunyodan oladigan nasibasi shu oxiratga yetib olguncha bo'lsin, xuddiki musofirning oziqasidek deganlar. Qachon ko'rgansiz bir musofir 20 ta chamadonini yelkasiga ko'tarib ketayotganligini? Har qanday odam musofir bo'lsa aytadiki, bir ikkita chamadon ol, yetib olsak bo'ldi, yo'lda topiladi hamma narsa deydi, to'g'rimi? Yetib olguncha kerak, bir borib joylashib olguncha kerak, bo'ladigan bir narsa ol bo'ldi deydi. Hamma narsa yo'lda keyin topiladi deydi. Inson bir joyga ketayotgan bo'lsa, o'sha yerga yetib olguncha bo'lgan oziqani oladi. Endi biz dunyoga kelgandan keyin qayerga ketyapmiz? Oxiratga ketyapmiz. Ha bo'ldi, oxiratga yetib olguncha yetadigan darajada nasib olish kerak bu dunyodan. Chamadon chamadon narsa emas. Shunchidan mana hadisda kelgan Zubayr ibn Avvom roziyallohu anhudan Sahih al-Musnad kitobida bu hadisni sharhlaganmiz. Nabiy sallallohu alayhi vasallam duo qilar ekanlar, Allohumma barik fi dini allazi huwa ismatu amri va fi axirati allati ilayha masiri va fi dunyaya allati fiha balag'i. Allohim menga dinimda baraka ber, chunki ishimning bog'ichidir. Oxiratimga baraka ber, chunki borishim o'sha yergadir. Dunyoyimga baraka ber, chunki yetib olishim shundadir. Ko'ryapsizmi dunyoga nima e'tibordan qaraganlar? Fiha balag'i. Dunyoyim bor yo'g'i yetib olinadigan narsa, shu yetib olishimga yetadigan qilib baraka ber deganlar. 13-chi nasiba, ibodatda mubolag'alik bo'l. Poklikda mubolag'alik bo'l. Masalan, tahorat haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, balig' fil istinshoh. Istinshohda mubolag'a bo'l deganlar. Ya'ni yaxshilab burunga suv tortib tozalab, masalan, qo'l uchida bunday burunga tortib qo'yib emas. Istinjoda ham mana mubolag'alik tarzida istinjo qilish kerak. Ya'ni top toza bo'lib yuvinish kerak, artinish kerak. Shunchaki nomiga artib-artib ketavermasdan, yurganingizda, turganingizda keyin ichingizdan najosat chiqib kelaveradigan bo'lmasdan, yoki ozroq bir terlasangiz, najosatingiz kiyimingizga yopishib qoladigan bo'lmasdan mubolag'a bilan tozalanish kerak. Odamlar hozir sog'lig'ida mubolag'a qiladi, lekin ibodatida mubolag'a qilmaydi. Nima deganim, sog'lig'ida mubolag'a qiladi. Ba'zi odamlarni ko'rasiz, tinimsiz bolalarga qo'lingni yuv, sovunlab yuv, uni ushlama, bunga teginma, qo'lingni og'zingga solma, ko'zingni ishqalama, miyvani yuvmasdan yema. Sog'lig'ida juda mubolag'alik. Ha, yaxshi, bu ham kerak. Lekin bu jasad o'ladi, ketadi, bu jasad abadiy emas. Inson ibodatda ana shunday mubolag'alik bo'lish kerak. Doim ibodatda shunday jiddiy jahd bilan oxiriga yetmaguncha qo'ymasdan amal qilish kerak. Namozingni o'qidingmi? Tahoratingni yaxshilab qildingmi? Ro'zangni tutdingmi? Darsingni qildingmi? Ana shunday ibodatda odam mubolag'alik bo'lish kerak. 14-chi nasiba. Dunyo mablag'i ilming bo'lib qolmasin. Nima degani bu? Hozir aytganimdek, ba'zi odamlarda shundayki, dunyoga kelgandan uni ilmi, tushunchasi, mafkurasi yetgan joyi shu dunyo. Mana bu odamni mablag'i ilmi dunyo deyiladi. Ilmini yetib borgan joyi shu. G'ami shu, tashvishi shu, ehtiyotini olishi ham shu. Tashvishi, himmati ham faqat shu yerda. G'oyasi ham faqat shu yerda. Ha, bu yoqdan nari yoqda g'amni qilish kerak, nari yoqdan ko'proq qo'rqish kerak. Nari yoqda ko'proq orzu havas qilish kerak. Nari yoqqa yetib olishda g'amni qilish kerak degan narsani o'ylamaydi. Alloh bunday insonlar haqida aytgan: "Fa'rid amman tawalla an zikrina va lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Zalika mablaghuhum min al-ilm." Mana bu odamlardan yuz o'giring degan. Ular shunday kishilarki, ular bizning zikrimizdan yuz o'girganlar.
islamaydi ishi alloh taologa boraman men hali o'sha nima qilyapman men deb o'ylamaydi, faqat dunyo hayotini istaydi degan. Ularni ilmi yetgan joyi shu deganman, orzu havosi ham shu, yuqorida aytganimizdek uni qo'rqqan narsasi ham shu, dunyodagi narsasi ketib qolishi, boshqa narsani bilmaydi. Zalika mablag'uhum ilm, ilmi yetib borgan joyi mana shu degan minal ilm. Shuning uchun ham duo qilamiz, vala mablag'a ilmina vala taj'alid dunyo akbaro hammina vala mablag'a ilmina. Dunyoni biz shu eng katta g'amimiz qilib qo'yma dunyoni va ilmimizni yetgan joyi qilib qo'yma dunyoni deymiz. Odamlar o'zlaricha mana 9 yil maktab o'qiydi, yana 4 yil universitet o'qiydi, yana bir 4 yil 5 yil bir balolar o'qiydi, doktora magistraturant deydi. Nima maqsad oxirida desang, shu dunyoda bitta kattakon bo'lish uchun. Buni muqobilda bir inson 20 yildan beri shariatni o'qib yurgan bo'lsa, go'r bo'ldingmi o'qish paytgacha deydi. Ana shunda bilingki, bu odamlarni mablag'a ilmi dunyo. Shu yerda bir narsaga yetgan bo'lsa odamni, yetgan odam deydi mana, orzu havasiga yetdi deydi. Shu yerda birov narsaga yetmagan bo'lsa, yetmadi deb hech balo bo'lmadi bu odam deydi. Ilmidan yetgan joyi shu, bunaqa odamlardan yuz o'giring, chunki bular Allohdan yuz o'girgan. 15-chi nasiba, yetolmaydigan narsangga osilma, bandorga osilma deydiki o'zimizda ham. Bu yuqorida aytgan narsamizga zid emas, inson himmati oliy bo'lishi kerak dedik, yetmaguncha qo'ymaslik kerak, yetmayotmasang niyating bilan yetasan dedik. Bu bir yetsa, inson harakat qilib yetsa bo'ladigan narsalardada, lekin ba'zi narsalar bor, unga sen hech qachon yetolmaysan baribir. O'sha narsalarga osilma. Bu ko'pincha xom hayol deyiladi ya'ni. Masalan, Alloh Qur'onda aytgan innaka lan tahriqal ard va lan tablughal jibala tula. Yurganda yer tepib, g'ud deyib, tumshug'ini osmonga qaratib yuradigan odamlarga aytgan. Yer tepib yurma, g'ud deyib. Sen hech qachon yer tepib yerda tishib olmaysan va bo'yningni cho'zib toqqa yeta olmaysan degan. Mana shularni maqsad qilyapmiz. Bir odamlar bor, o'zi yeta olmaydigan narsasiga ana shunga harakat qilaveradi. Osmondagi oyda orzu qiladi. Alloh aytadi: "Amlakum aymanun alayna balighatun ila yawmiddin innalakum lamma taqtumun." Sizlar nima hukm qilsanglar mumkin degan sizlarga qiyomat kuniga qadar yetarlicha biz sizlarga bergan ahd bormi biz zimmamizda deydi. Ya'ni bir odamlar ana shunaqada, xuddiki Alloh unga qiyomatga qadar omonlik berib qo'ygandek, yetarlicha bir Alloh unga va'da berib qo'ygandek, nimani qilsam ham menga mumkin deb o'ylaydi. Mana shu odamlarga aytgan, "Mana senga Alloh qiyomatgacha yetadigan bir omonlik berib qo'yganmi?" degan. Ba'zi odamlar kibrdan yetolmaydigan narsasiga o'zini shunaqangi yetolaydigandek qilib ko'rsatib yuradi. Bunaqangi odamlarga ham Alloh aytgan: "Infisdurihim illa kibrum mahum bi balighi." Bularning ko'nglida shunday kibr borki, o'zlari ham yetolmaydi unga. Ya'ni mutakabbir odamlarda shunaqangi bir xislat bo'ladiki, uni ko'nglida shunaqangi bir katakonlik bor, u yetolmaydi hech qachon unga. Lekin o'sha katakonlikni ko'ngliga tugib olgan. O'zini shunaqangi bir katta odam hisoblab yuradi. U yetolmaydi shunaqa darajaga o'zi. 16-chi nasiba. Odamlarga ahd bergan bo'lsang, ahdni muddatiga yetkiz. Mana Alloh Qur'onda summa ablighuhum ma'mana deydi. Hatto bir kofirga, mushrikka ahd bergan bo'lsang, uni omonlik vaqtiga yetkazib qo'y deydi. Vaqtiga yetkazmasdan uni buzma. 17-chi nasiba. Katta yoshga yetganlarni hurmat qil. Alloh aytgan: "Imma yablug'anna indaka al-kibru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff." Seni oldingda ota-onang biri yoki ikkisi ham katta yoshga yetsa, ularga uff dema, ular jirkima degan. Yengil gap gapir. Yosh katta yoshga yetgan odamni hurmatini joyiga qo'yish kerak. 18-chi nasiba. Sendan uzrga yetgan odamlarga uzr ber. Nima degani? Pichoq suyakka yetdi deydi-ku ba'zi odamlar. Masalan, bir odam senga chidaydi. Hamma narsaning ham chegarasi bor. Bir kun pichoq suyakka borib yetadi oxiri. Keyin sen bir amolinglaringdan bir odamni ana shunday asabini buzding, jig'iga tegding, oxiri pichoq suyagiga borib taqaldi. Keyin tabiiyki endi senga u ham bor yo'qoldi voradi-ku bir kun, to'g'rimi? Ana shunaqa paytda sen meni haydading deyapti ba'zi odamlar. Sen meni shunaqa debsanmi hali deydi. Ha, o'zi uni pichoqni suyagigacha yetkazganiga qaramaydi. Bu odam shunaqa bo'lmasligi kerak. Bir odammi sen? O'sha pichoq suyagigacha yetib boradigan darajagacha uni asabini buzdingmi? Endi unga sen uzr yetkazishing kerak. Bunga bitta misol aytaman. Muso alayhissalom Xizrga ergashaman, ilm olaman deganda, Xizr boshidan aytdi: "Sen menga ergashib toqating yetmaydi" dedi. Qo'yadi qo'ymas ergashib oldi Muso alayhissalom. "Chidayman" dedilar. "Mendan hech narsa so'rama" dedi Xizr. Baribir chidolmay so'rab qo'ydilar. Bitta bo'ldi. "Nima degandim senga? Sabr qilolmaysan demaganmidim" dedi. Muso alayhissalom kechirim so'rab bo'ldi, boshqa so'ramayman. Yana davom etdilar. Ikkinchi marta yana so'ramadigandan so'rab, yana Xizrni jig'iga tegib qo'ydilar. "Nima degandim senga?" dedi Xizr. Keyin oxir ana shunda Muso alayhissalom aytganlar, endi uchinchisi uchta puch deydiki o'zimizda.
agar uchinchi marta yana sendan biror narsa so'rasam, mayli, men tashlab ketaversang haqqing bor, deydi. Qod balaqta milladuni uzro. Men huzurimda uzr darajasiga yetdingiz, degan. Ko'ryapsizmi, bir odam bir marta, ikki marta, uch marta indamay qo'yar ekan. Ha, bundan keyin o'z mayerda o'tirgan odam ham, uni asabiga o'rgan odam ham o'zidan bilib tushunishi kerak, ha, bu odamga o'zi yetdim men. O'zim yetarli bo'ldim bu odamga men. Deyish kerak-da, u ham o'zi haddini bilish kerak inson. Ba'zi odamlar bor, ana shunaqa o'ylamaydi bu. U kishi bilgan ishini qilaverar ekan, uni haddi yo'q, bir chek chegarasi yo'q, to'xtaydigan. Bu odam endi javob qaytarsa, bu odam endi aybdor bo'lar ekan. Nima bo'lmaydi odam? Qat balaqta milla dunyo uzro. Siz o'zi mendan yetdingiz joyiga, deyish kerak. Uzr berish kerak. 19-chi nasiba. Bir joyga yetolmayotgan odamlarni yetkazib qo'yish kerak. Alloh Bani Isroilda 3 kishini imtihon qilgan. Unda bu hadisda uzun hadis aytib berganmiz, hozir qisqacha keltiraman. Bir ko'r, bir kar, bir pes odam bo'lgan. Ularga Alloh shifo bergan. Keyin ularni sinab, ularni oldiga bir farishta jo'natadi har bittasiga. Ko'rni oldiga farishta ko'r kishi tarzida, pesni oldiga pes odam tarzida, hali kalni oldiga kal odam tarzida keladi. Men bir yo'lda qolib ketgan musofirman. Men joyimga, manzilimga yetolmayotibman. Endi o'sha manzilimga yetib olishligimga imkon yo'q hozir. Illoki avvalo Alloh bilan imkon bor. So'ngra sen yordam bersang, sening yordaming bilan manzilimga yetib olishim mumkin, deb sinaydi ularni. Shunda ularni ikkitasi imtihondan sinadi. Ey, men seni tanimayman, bor, hayda boradi uni. Bittasi esa o'sha imtihondan o'tib, uni manziliga yetkazib qo'yaman, deydi. Xullas, ana shunda imtihondan o'tgan odam kim bo'lar ekan? Bir yo'lda manziliga yetolmayotgan odamni manziliga yetkazib qo'ygan odam bo'lar ekan. Mana shuni olyapmiz, masalan, bir odamlar yo'lda to'xtab, mashinasi buzilib, bir nima bo'lib qolib ketgan. Shu odamlarni yo'l manziliga yetkazib qo'yish kerak. Yoki kimlardir musofirchilikda yuribdi, uyga kela olmayapti. Biletini olib berish kerak, manziliga yetkazib qo'yish kerak. 20-chi nasiba. Insonning qon tomiri o'rnida yuradigan, qon tomirigacha yetib boradigan shaytondan ehtiyot bo'lish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "Inna shaytona yablug'u minal insani mablag'ad dam." Shayton insondan qon o'rniga yetadi, deganlar. 21-chi nasiba. Marraga yetgach, yangidan yo'lga tushish kerak. Bu nima degani? Ya'ni bir ishni manziliga, marraga yetdingmi, endi yana boshdan boshla. To'xtab qolma. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, bir kishi so'raydi, "Ya Rasululloh, amallarda qaysi afzal?" deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Alayka bil halil murtahil." Manzilga tushib, ya'ni yo'lga chiquvchilardan bo'l, deydilar. U odam nima degani u, "Ya Rasululloh, manzilga tushib yo'lga chiquvchilardan bo'lish?" Rasululloh aytganlar, "Qur'on sohibi. Qur'onni avvaldan boshlaydi, oxirigacha yetib yetmagancha qo'ymaydi. Xatm qiladi, ya'ni. Oxiriga yetgandan keyin endi yana avvaldan tushadi", deganlar. Ana shunday odamni halil murtahil deydilar ekan. Ya'ni bir manzilga yetgach, yana endi yangi manzilga chiqadi. Bir narsaga yetgandan to'xtab qolmaydi, yana yangidan yangi yo'llarga chiqaveradi. Bu Qur'on bir misol, ya'ni har qanday narsaga yetgach yana yangisini boshlaydi. Bir kitob tugatding, yangisini boshlaysan. Bir ishni qilib bo'lding, ibodat tugatib, endi yana yangidan boshlaysan, va hokazo. 22-chi nasiba, husnul xulq bilan oliy darajalarga erishish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Innar rajul la yablug'u bil husnil xulq darajatas so'imil qoim." Kishi husnul xulq bilan kunduzlari roza tutuvchi, kechalari qiyom turuvchi kishining darajasiga yetadi, deganlar. Ba'zi odamlar bor, kuni bilan roza tutadi, kechasi bilan namoz o'qiydi, lekin uni yonida shunday odam bo'lishi mumkin, kechasi bilan namoz o'qimaydi, kunduz bilan roza tutmaydi, undan o'tib ketgan. Qanday qilib desangiz, mana u yomon xulqlik. Birinchisi, roza tutadi, namoz o'qiydi, yomon xulqi bilan hammani xabata qiladi. Ammo mana odam har kun roza tutmasa ham, har kun kechasi bilan namoz o'qimasa ham xulqi go'zal. Ana shu inson kunni bilan roza tutib, kechasi bilan namoz o'qigan odamni ajriga yetar ekan, husnul xulq bilan. 23-chi nasiba. Muttaqinlik darajasi, komil mu'minlik darajasiga yetishga harakat qilish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, ba'zilar buni ulamolar so'zi deydi. La yablughul abdu an yakuna minal muttaqin hatta yada'a ma la ba'sa bi hazran mimma bihi bas. To'g'riroq shu hadis emas, bu hikmatli so'z. Kishi muttaqinlik darajasiga yetolmaydi, toki yomonligi yo'q narsadan, yomonligi bo'lishidan qo'rqib uni tark qilmaguncha, deganlar. Harommi deydiki ba'zilar? Xo'p, harom emasdir, lekin o'sha harom bo'lishdan qo'rqib bir narsani tark qilmaguningcha muttaqinlik darajasiga yetolmas ekansan. Yana bir rivoyatda, bu ham bir zaif hadis, ma'nosi to'g'ri, lekin kishi mu'minlik darajasiga yetolmaydi, toki tilini habs qilmaguncha, deyilgan. Tilini qamashlik kerak. Gapirmang, illo yaxshi gap bo'lsa gapiring. 24-chi nasiba, xatolaring qay darajaga yetgan bo'lsa ham umidingni uzma.
Hadisda kelgan: "Law axtotum hatta tablugha xatoyakumus samaa, summa tubtum lataballohu alaykum." Agar xato qilib xatolaring osmongacha yetadigan bo'lsa ham, so'ngra tavba qilsanglar, Alloh tavbanglarni qabul qiladi deganlar. Endi bu ism bilan qilinadigan duolarni qarasak, bunda ochiq bir duolarni topolmadik. Faqat Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni safarga chiqqanlarida bir duolari bor edi. Allohumma ballighna balagha khayrin va maghfira. Allohim bizni yaxshilikcha va mag'firat bilan manzilimizga yetkizgin deb duo qilardilar. Boshqa o'rinlarda ham: "Ey balig'ul amr bo'lgan zot, meni maqsadimga yetkiz. Ey balig'ul amr bo'lgan zot, meni yuqori darajalarga yetkiz" deb duolar qilinishi mumkin. Ammo Abdul Boliq deb nomlanishi esa, bu ism aytdik, aksar ulamolarda asmo husnidan deyilmagan, shuning uchun bunday nomni qo'ymagani yaxshi. Bu faqat Alloh haqida xabar qilganda balig'ul amr zot Alloh deb gapiriladi. İnşallah en keyingi dersde Allah'ın Sari ismiden mavzunda